Boysun bugun yig'lamoqda. Oh, yurtimning nolasin xalq bolasi bilmasa. Onayu zor yig'laydi, nazarlarga ilmasa. Yo Allohim, yo Rabbim, o'zing yordam ber endi. Yovuz ajdar olovdan panohingga ol endi. Mardlar yurti Boysunda kim qutqarar ajaldan? Oy bo'ldi-yu yil bo'ldi, o'lmas qilich xanjardan. Zaharli yov dastidan butun yurt xavf ostida, jon tomiri vatandan keta olmas aslida. Bolalarin quchoqlab onalar xavotirda, kelajakning taqdiri yolg'iz Olloh qo'lida. Bugun borliq olamning tarovati bilinmas, bu zaharli olovning oxiri hech ko'rinmas.